Men har doim aytaman, men ayolim gazeta tashab, meni doktorni o'qigan deyman. Bu haqiqatan rost. Chig'irdan o'tish yana. Ham ikkita yosh bola o'qish kerak. Meni o'zim stipendiya olganim bilan stipendiya yetmaydi. Kechasi bilan o'qiyman. Ayolim kechasi turib, uchta turib kechasi gazeta tashiydi. Mana bu narsalar ikkalamizga ham hayotimizdagi eng og'ir mashaqqatli kunlar bo'ldi.